بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها degan Alloh taolo. Alloh taoloning go'zal ismlari bor, Asmaul Husno. Bas Allohga ular ila duo qilinglar. Allohni ular ila chorlanglar. Alloh taoloning Al-Jabbar ismi. Bu ism Qur'onda bir o'rindagina zikr qilingan. Astagfirullah. Huvallohullazi la ilaha illa huval malikul quddusus salamul mu'minul muhaymin al-azizul jabbar. Qur'onda bitta